dunyoning eng qimmat mevalar 10 taliga. Hammaga salom, siz ma'lumotlar bazasi kanalini tomosha qilmoqdasiz. Taqinchoqlar u tilla buyumlar nafaqat qimmatbaho desangiz adashgan bo'lasiz. Shunday meva sabzavotlar borki, ularni narxi tilla buyumlarnikidan hech ham qolishmaydi. Ular ta'mi, ko'rinishi, yetishtirish usullari o'zgacha ekanligi uchun ularning narxi juda qimmat turadi. Eng qizig'i, bunday mevalarni yetishtirishda yaponiyaliklar yetakchi o'rinda turadilar. Hozir sizlarga ana shunday qimmatbaho mevalar haqida ko'rsatamiz. Assalomu alaykum. Bu savdo nuqtasidan ko'rdim, minaksi bo'lgandi. Natijasi zo'r. 2 oldingi. Mana. Mana shu 2 oy oldingi holat mana shu edi. Kipidan olingan rasmi yo'mi? Hozir mana hozir men sizga hozir yana tijodan ko'rsataman. Mana 17 dekabr mana sanalari bilan turibdi hozir. Mana 17 dekabrdagi holat. Surtishni boshlaganman. Omoshuvlarga hech ikkilanmasa olaveringlar, foydasi bor. Achimaysiz. Budda shaklidagi noklar. Bu noklarni har biri $9 turadi. Bu noklarga xitoylik bir fermer patent olgan. Uni faqat ana o'sha fermer yetishtiradi. Noklar yetilishni boshlagach, unga maxsus plastik qolip kiydirib qo'yadilar. Keyinchalik esa bu noklar ana o'sha qolip shakliga kirib qoladi. U taraflarda shunday gap yuradi, kimki mana shu noklarni iste'mol qilsa, abadiylikka erishar emish. Bu juda yaxshi reklama, to'g'rimi? Mana shu mishmish tarqagandan keyin bu noklar bozori ancha yurishib ketdi. Sekai icha olmasi bu dunyodagi eng qimmat olmalar hisoblanadi. Ular nafaqat shirin, balki katta va juda chiroyli hamdir. Sekai ichi so'zi yapon tilidan o'girilganda dunyoda birinchi ma'nosini anglatadi. Bu olmalarning har biri $21 turadi. Bir qutiga esa 28 dona olma joylangan bo'ladi. Bu olma turi 1974-yil yaponiyaliklar tomonidan yaratilgan. Bu olmalarning har biri 900 gram vaznga ega. Mana 40 yildirki yaponiyaliklar bu olmalarni yetishtirib keladilar. Bu olmalar bog'ini qo'l mehnati yordamida changlantiradilar. Parvarishlash jarayoni ham uzoq vaqt talab qiladi. Shu sababli ham olmalar ancha qimmat. Yaponiyaliklar bu olmalarni eng shirin olmalar deb ta'kidlaydilar va faqat bayramlardagina iste'mol qiladilar. Adekapon yoki summa mevasi, bu meva sitrus mevalar qatoriga kiradi. Bu mevani 6 donasi $80 turadi. U ko'rinishda mandarinni eslatib yuboradi. Po'stlog'i juda qalin va sariq rangda bo'ladi. Bu meva apelsinga ham mandaringa ham o'xshashib ketadigan o'ziga xos meva hisoblanadi. Ta'mi esa shirin bo'ladi. Bu mevalarni Yaponiyadagi issiqxonalarda yetishtiradilar. Mevalar uzib olingandan keyin ham maxsus temperaturali xonada 30 kun saqlanadi. Bu vaqt oralig'ida ulardagi shakar miqdori ortadi. Ulkan qirol qulupnayi tashqi ko'rinishdan oddiy qulupnayga juda o'xshaydi, lekin unda emas. Bu qulupnaylarni boshqalardan ajralib turadigan alohida jihati bor. Ular ulkan va deyarli bir xil shaklda bo'ladi. Bunday qulupnaylarni Tokiodagi qimmatbaho mevalar sotiladigan salondan xarid qilishingiz mumkin. Bir qutisi bor yo'g'i $69 turadi. Quti ichida esa 12 dona qulupnay joylangan bo'ladi. Qimmat bo'lishiga qaramasdan bu qulupnaylarni bozori ancha chaqqon. Bir salonda kunida 50 qutiga yaqin qulupnaylar sotiladi. 4 burchak tarvuzlar. Bu tarvuzlarning har biri $800 turadi. Bu tarvuzlarni ham yaponiyalik fermerlar yaratishgan. Bu tarvuzlarni maxsus qoliplarda yetishtiradilar. Shuning uchun ham ular 4 burchak shaklda. Bu tarvuzlar oddiylarga nisbatan sal bemazaroq bo'ladi. Negaki ular qolipda unchalik yetila olmaydi. Shuning uchun ham bu tarvuzlarni iste'mol qilish uchun emas, balki tadbirlarda dasturxonga ko'rk berib turish uchun xarid qiladilar. To'rburchak tarvuzlar vazni 6 kg atrofida bo'ladi. Bu tarvuzlar Moskvada ham bor. Ularning har birini 25-30 ming rublga xarid qilish mumkin.
Bu ma'lumot meva sabzavotlar yetishtiruvchilar uchun ancha foydali bo'lishi mumkin. Negaki istagan dehqon bunday tarvuzlarni bemalol yetishtira oladi. Buning uchun faqatgina oynali quti talab qilinadi xolos. Xiligan bog'i ananaslari. Bu ananaslar Buyuk Britaniyadagi Xiligan bog'ida uchraydi. Ularning har biri 1600 dollar turadi. Bu ananaslarni yetishtirish jarayoni juda mushkul kechadi. Ananaslar juda ozroq vaqt o'sadilar. Ular o'sgani sari tuvakdan tuvakka ko'chirib o'tkazish talab qilinadi. Bu ananaslarni otgonga va minerallar bilan parvarish qiladilar. Eng qimmat ananas 15 ming dollarga sotilganda. Taiyo no Tamago mangosi. Bu nom quyosh tuxumi ma'nosini anglatadi. 2 donasi 3 ming dollar turadi. Bu ananaslar sotuvga chiqishdan oldin qator talablarga javob berishi lozim. Ular vazni 350 gram bo'lishi, tarkibidagi esa shakar miqdori yuqori darajada bo'lishi lozim. Bunday mangolarni kim o'shdi savdosida xarid qilish mumkin. Bu meva ham Yaponiyada yetishtiriladi. Rim yoqti nomli uzum. Bu qizil uzumni ham yaponiyalik seleksionerlar tomonidan yaratilgan. Bu uzumni har bir shingili 4000 dollar turadi. Bu eng yuqori narx emas. Sikava auksionida yirik donali ana shunday uzum 10000 dollarga sotilgandi. Bu uzumlar faqatgina Yaponiyada yetishtiriladi. Ularning har bir donachasi 20 gram atrofida bo'ladi. Premium turida esa 30 gramdan ham ortadi. Hajmi esa stol tennisi sharidek bo'ladi. Tarkibidagi shakar miqdori esa 18-22% ni tashkil qiladi. Densuki qora tarvuzi. Bu tarvuzlar faqatgina Hokkaido orolida o'sadi. Bu tarvuzlar terisi to'q qora rangda bo'ladi. Vazni esa 11 kg atrofida bo'ladi. Bunday tarvuzlarni yiliga bor yo'g'i 10 ming dona yetishtiradilar xolos. Kamyobligi hamda noodatiy ko'rinishi tufayli bu tarvuzlar narxi juda baland turadi. Ularning har biri 250 dollar turadi. Lekin eng yirik qora tarvuz auksionda 6100 dollarga sotilgan. Tarvuz tashqi tarafi qora bo'lsa-da, ichi to'q qizil rangda bo'ladi. Ularning terisida chiziqlar bo'lmagani sababli koptokka ham o'xshab ketadi. Yaponiyaliklar bunday tarvuzlarni qimmatbaho sovg'a sifatida xarid qiladilar. Yubari qovuni. Bu qovun turini ham yaponlar 1961-yil yaratishgan. Bu qovunlar Amerika qovuni hamda Angliya qovunlarini chatishtirish yo'li bilan yaratilgan. Natijada juda shirin qovunlar paydo bo'lgan. Qovun rangi yorqin apelsin rangda bo'ladi. Ularning narxi esa bir necha 100 dollardan minglab dollargacha yetadi. Ular hajmi unchalik katta bo'lmaydi, vazni o'rtacha 700 gramni tashkil qiladi. Ayrim hollardagina 1.5 kilogramgacha yetadi. Bu qovunlarni ham Yaponiyaning Hokkaido orolidagi issiqxonalardan maxsus qalpoqchalar ostida yetishtiradilar. Tashqi ko'rinishi yapon sopolidagi yoriqlarga o'xshash chiziqlar bilan qoplangan bo'ladi. Bunday qovunlarning eng qimmati auksionda 27 ming dollarga sotilgan. Agarda video yoqqan bo'lsa, like bosishni, fikrlaringizni esa kommentariyada yozib qoldirishni unutmang.